بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، قرآن الكريم ده كيلجان قرآن قصالر حق ده تركم صحبتلر مزي دوام اترامز. سيز عزيزلر بلن بگون قرآن ده سورة كهف ده مشهور قصالر دن بتاسه ذي القرنين حق ده صحبتلشمز. Bizni xalqimiz ko'proq mana shu Zulqarnayn deganda Iskandar Zulqarnay haqida gap ketayotganini biladi. Ba'zilari esa buni Aleksandr Makedonskiy bilan almashtirib, bular bittadir degan qovullarni aytadiganlar bor. Albatta biz suhbatimizning oxirida bular haqida ham ma'lumot berishlikka harakat qilamiz, ammo biz bugun o'sha Qur'onda kelgan aniq Zulqarnayn haqidagi qissaga to'xtamoqchimiz. Zulqarnayn degani azizlar bu arab tilida zu yoki zi deb keladi. Bu ega degan ma'noni berib, ikki qorin. Qorin degani bu hayvonlar boshidan chiqqan shoxga ham aytiladi yoki bo'lmasa buni ayni shox emas, balki davr, asr yoki biror bir narsani eng yuqori qismi degan ma'nolarni berganlar ham bor. Shuning uchun ham bu yerda ham aniq bir to'xtamda Zulqarnayn deganda aytaylik uni boshidan ikkita shoxi bor bir odamni tasavvur qilmaslik kerak. Vahb ibn Munabbah rahmatullahi alayhi aytadilarki, u zotni Zulqarnayn deb atalishiga sabab bosh kiyimini ikki tomonida misdan qoplama qilingan deydi. Shuning uchun unga ikki shoh egasi deb atalingan deyiladi. Ammo Hazrati Ali radhiyallohu anhudan Abu Tufayl rivoyat qilib aytadiki, ikki shoh egasi deyilishidan sabab u zotni mashriq va mag'ribga yetgani, ikki tomonda ham egallagani nazarda tutiladi deydi. Demak, mana shu ma'nolarni bildirar ekan, buni bizga azizlar avvalo suhbatlarimizda aytib o'tganimizdek, qissalar ichidagi juda mayda-mayda chuyda narsalarigacha aniq bilishlik bizlarga ixtiyor qilinmagan. Agar bilinishlik kerak bo'lgan narsalar bo'lsa, albatta Alloh Qur'onda bayon qilgan bo'lardi. Esingizda bo'lsa, Ashobi Kaf haqidagi suhbatimizda boshlaganimizda, bu suhbatlarni boshlanishiga sabab kofir mushriklar tomonidan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga savol berilganini eslatgan edik. Ya'ni mushriklar, kofirlar Madinadagi yahudiylardan kitob bo'lgan, ularda Tavrot bor, Zabur bor, mana shu narsalardan o'rganib olgan savollarni kelib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga berardilar. O'sha savollarda bir kelganda uchta savol berdi. Bittasi Kahf ahli haqida so'radi, ikkinchi Zulqarnayn va uchinchi ruh haqida savol bergan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hammasiga Allohning yordami bilan Qur'oni Karim oyatlari bilan javob berdilar. Mana shu savollardan bittasi Zulqarnayn, ya'ni ikki shoh egasi haqida bo'ldi. Bu haqida Alloh taolo Qur'oni Karimda quyidagicha bayon qiladi. Sizdan Zulqarnayn haqida so'raydilar. Siz ularga ayting, sizga uni haqidagi zikrni tilovat qilurman. Ya'ni Zulqarnayn haqida so'ragan narsangizni men sizlarga tilovat qilib beraman dedi. Aslida bu yerda bir narsani bilishimiz kerakki, Qur'onda Zulqarnayn haqida to'la bayon qilinmagan. Shuning uchun ham minhu zikro deyapti. Ya'ni undan bir parchalarini aytib beramiz deyapti Alloh taolo. To'la emas. To'la bayonini berilmayapti, balki qisqagina qilib aytib qo'yapti. Ular savoliga yarasha kerak joyini Alloh aytdi. Albatta, boshqa kitoblarda, Isroiliyot kitoblarida juda ham ortiqcha Iskandar Zulqarnayn haqida ko'p-ko'p hikoyalar, rivoyatlar, hatto to'qima narsalar qo'shilib ketgan. Biz bularda hammasiga to'xtalishni lozim topmadik. Alloh taolo Sura Kahfda ushbu savolga javob berar ekan, Zulqarnaynni Alloh aytadiki, albatta biz unga yer yuzida imkoniyat berdik va har bir narsaga erishish sababini ato qildik. Ya'ni Alloh taolo Zulqarnaynga yer yuzida hukmronlik va boshqa katta imkoniyatlarni bergan ekan. Bu zot juda bir solih bandalardan bittasi bo'lgan va mana shu solih banda Alloh haqqazza va jallani irodasi bilan butun dunyoni egallashga qodir bo'lgan. Zulqarnaynni ko'pchilik ulamolar bu zotni solih banda sifatida, bir solih podshoh sifatida aytadilar, ammo tafsirlarda bu zotni payg'ambar deganlari ham bor. Lekin aniq payg'ambar deganiga dalolat yo'qligidan kelib chiqib, bu zotni juda ko'pchilik ulamolar aslida payg'ambar emas, balki bir solih podshoh, bir banda bo'lgan deb aytadilar. Chunki Qur'onda ham ayni mana shu ma'noda kelgan. Zulqarnayn Alloh haqqazza va jallaning inoyati bilan butun yer yuzini egallashga musharraf bo'ladi. Alloh haqqazza va jalla u zotni yo'lga soldi, hattoki yer yuzini bosib-bosib o'sha mag'rib degan joyga boradi. Lekin bu zot aslida qayerga borsa, u joyni bosib vayron qilishmas, ularga Allohni tanitish, Allohni dinini o'rgatish bilan shug'ullanganlar. Ularni vayron qilmagan. Mana shunday holatda borib
mana Qur'oni Karimda aytganidek, to quyosh botish joyigacha borib boradi va o'sha joyda quyoshni balchiq buloqqa botayotganini ko'rdi. Aslida bu yerda bu zot o'sha uzoqqa bir okeanga borib qoladi. Borganda qarasakki, o'sha quyosh mundoq qilib suvga botib ketyapti. Agar ko'z oldingizga katta bir dengizni yoki okeanni keltirsiz, azizlar, o'sha quyosh botayotganini ko'rsangiz, xuddi quyosh go'yoki o'sha suvning ichiga kirib ketganga o'xshaydi. Va u yerda bir qavmni ko'rib qoldi. Bu qavm juda yomon qavm ekan. Gunohkor, fosiq qavm ekan. Ularni nima qilishligini o'ylab turgan mahalda Alloh haqqaza va jalla aytibdiki, biz Zulqarnaynga aytdik, xohlasang azobla, xohlasang go'zalliklar tut. Mana shu biz aytdik degan so'zini ba'zi mufassirlar mana Alloh Zulqarnaynga vahiy orqali yetkazyapti. Demak, bu payg'ambar ekan degan gumonda payg'ambar deganlari ham bor. Lekin ko'p ulamolar hali aytib o'tganimdek, balki bu aslida buni biz qanday aytganini bilmaymiz, balki vahiy orqali yoki ilhom qildimi, buni Allohning o'zi biladi. Lekin o'sha qavm bo'yicha qaror qabul qilishlikni Alloh Zulqarnaynga berdi. Xohlasa azoblasin, xohlasa yaxshilikni ixtiyor qilsin dedi. Shunda Zulqarnayn hali qavmni holatini ko'rib, Alloh taologa qarab, Allohning bu so'ziga javob berib aytdiki, kim zulm qilgan bo'lsa, tezda uni azoblaymiz. So'ngra Robbisiga qaytarlar. Bas u zot ham uni munkar azob ila azoblaydi. Ya'ni bular agar to'g'ri yo'lda yurib ketsa yurdi, lekin agar kim zulmkor bo'ladigan bo'lsa, biz buni azoblaymiz. Va Robbilariga borganda Robbisi ham ularni mana shu qattiq azob bilan azoblaydi degan gap bilan javob berdi. Ya'ni zolimlarini jazolab, yaxshilariga yaxshiliklar qilib, mana shu yo'ldan ketdi. Ammo iymon keltirib yaxshi amal qilganlarga esa ularga go'zal mukofot bordir va unga o'z ishimizdan osonini aytamiz dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Zulqarnayn endi quyosh chiqish tomoniga qarab qaytdi. Ya'ni quyosh chiqadigan joyga borganda bir qavmni ko'rgan ekan, ularda hech narsa to'smas ekan quyoshdan, birorta quyoshdan to'sadigan na bino, na daraxt, hech narsa yo'q ekan. Ba'zi mufassirlar esa ular kiyimsiz holatda yuradigan, mana hozir ham biladigan o'sha yovvoyi xalqlar qanaqa bo'ladi, Afrikada yoki bo'lmasa qaysidir o'rmonlarda ko'rgan kabi hujjatli filmlarda ham ko'rsatishadi, kiyimsiz yuradigan xalqlar bo'lgan. Keyin Alloh taolo yana xabar qila aytibdiki, ana shunday bataqiq biz uni oldidagi narsani xabarini ihota qildik debdi. Ya'ni xuddi mag'ribdagi haq so'zlari va ishlar mashriqda ham joriy qilindi. Zulqarnayn mag'ribda ham hukmronlik qilgandek, mashriqda ham hukmronlik qildi. Biz shubhasiz Zulqarnayn huzuridagi hamma narsani xabarini to'liq bilamiz debdi Alloh taolo. Ya'ni mag'ribni ham egalladi, keyin mashriqni ham, hali kiyimsizlarni ham oldiga keldi. Ularga ham Alloh taoloni dinini tanitdi. Shundan keyin yana yo'lga chiqdilar. Ikkita tog'ni orasiga borib qoldi. Mana shu ikkita tog'ni orasiga borganda bir qavmni uchratdi. U qavmni umuman gapini tushunib bo'lmasdi. Ular ham gunohkor xalq ekan, o'zi fosiq fojir bo'lgan xalq, lekin tillarini hech kim tushunmaydi. Hatto ularni mana tafsirlarda kelib bir nechta tilmoch bilan ham tilini tushunmaydigan bir qavm chiqib qoldi. O'sha qavmni oldilariga keldi. U qavm ko'rdiki, Iskandar Zulqarnayn nihoyatda mahobatli, juda baquvvat, juda katta askarga ega, haligi tilini tushunmaydigan xalq narigi tomonida yana bitta xalq bor edi. Bular Yajuj va Majuj ekan. U Yajuj Majuj bulardan ham yomon. Ular shunaqa bir fosiq ekanki, yer yuzida buzg'unchilik qiladigan bir xalq bo'lgan. Ular shu olomon qilib chiqib, haligi tilini tushunmayotgan xalqni butun qirg'inbarot qilib, ularga zulm sitam qiladigan bir xalq bor ekan. Nariga toni bu tomonidagilar Zulqarnaynga iltimos qilib aytishdiki, "Ey Zulqarnayn, albatta Yajuj va Majuj yer yuzida buzg'unchilik qiluvchidir. Biz senga haroj bersak" dedi. Ya'ni bir pul bersak, mablag' yig'ib bersak, biz bilan ularning orasini bir to'siq qilib, mana shu joyni to'sib bersin deb iltimos qildi. Yajuj Majuj degani ham juda chuqur ma'no. Inshaalloh Yajuj Majuj haqida bir alohida qissasini gapirib o'tamiz sizlar bilan. Haligi xalq, demak, biz pul yig'ib beramiz, haroj beramiz. Yajuj Majujdan bizni saqlab bergin deydi. Zulqarnayn ularga qarab, "Robbim menga bergan imkoniyat yaxshidir. Bas siz menga kuch ila yordam bering. Siz bilan ularning orasida bir devor qilamiz" dedi. Ya'ni sizlarda pulinglar menga kerak emas. Alloh haqqazza va jallani menga bergan imkoniyati sizni menga bergan xarojingizdan ko'ra, pulingizdan ko'ra yaxshiroq. Lekin sizlar menga kuch bilan yordam beringlar. Meni aytganimni qilinglar. Men sizlarda o'sha Yajuj Majujdan bir to'sib qo'yishga yordam beraman" dedi. Shu ikki tog'ning orasidan chiqib bu xalqqa hujum qilar ekan. Shuning uchun
U xalqam endi ko'pchilik ancha o'zlariga kuchga ega xalq, lekin Zulqarnayn bulardan da quvvatli bo'lgani uchun unga iltimos qildi. Shunda Zulqarnayn ularga buyurdiki, menga bir temir parchalarini keltiring dedi. Ya'ni temirdan mayda-mayda parchalarini olib kelib, o'sha ikki tog' tomonlariga borib joylashtirdilar. Keyin dam uringlar dedi. Pastidan o't yoqib, xuddi haligi temirchilar dam urgandaqa unga dam urdi. Qattiq qizdirilgandan keyin temir o'tga aylandi. Temirchini tasavvur qilsangiz, xuddi bir temirni qo'yib qizdirsa, u o'tga aylanib ketadi, hatto suyuq bo'lib oqadigan darajaga keladi. Keyin olib kelinglar dedi va uni u yerga qo'yib, ustidan mis qo'yamiz dedi. Keyin misni eritib, haligi temirni ustidan misni ham qo'yib yubordi. Natijada temir bilan mis aralashmasi juda mustahkam va silliq bo'ldi. Yajuj majuj xalqi uni kelib teshaman desa tesha olmaydi, chiqaman desa siyg'anib chiqa olmaydi. Mana shunday holatda haligini to'sib qo'yganidan keyin endi Zulqarnayn ularga qarab, mana men to'sib qo'ydim, ko'rdinglarmi, men qancha kuchliman demadi-da, balki o'sha holatda ham Allohni esladi. U shunday dediki, bu Robbimning rahmatidandir. Agar Robbimning va'dasi kelsa, buni yer barobar qilur. Robbimning va'dasi haqdir dedi. Ya'ni bu sizlarda Yajuj Majujdan devor to'sishimiz bu Allohni rahmati, lekin Allohni va'dasi keladi, o'sha kuni bu devor yiqiladi va albatta Yajuj Majuj bu yerdan chiqadi. Ya'ni Zulqarnayn mana shun bilan Yajuj Majujni to'sib qo'ydi va bu to qiyomatgacha o'sha joyda to'silib turishligini aytdi. Haligi qavm Yajuj Majujdan panoh topdi. Endi Yajuj Majuj to qiyomatgacha bu yerdan chiqa olmaydi. Qachon qiyomat bo'lganda Iskandar Zulqarnayn to'sgan sad devor yiqilib Yajuj Majuj bu yerdan chiqarkan. Yajuj Majuj ham bir mahluq emas, ular ham bir xalq deydi azizlar. Faqat juda yomon xalq, o'ta ko'p, hamma narsani yeb bitiradigan darajada. Inshaalloh Yajuj Majuj haqida alohida gapiramiz. Buni haqida ham juda to'qima narsalar ko'payib ketgan. Imkon qadar to'qimalardan o'zimizni olib qochyapmiz. Lekin bu yerda asosiy maqsad azizlar Zulqarnayn shunday bir solih banda bo'lganligi, Allohning yordami bilan ko'pchilikka yordam berib, Yajuj Majujdan hammani saqlaganligi to'g'risidagi qissani Alloh bayon qilgan. Endi azizlar, juda ko'pchilik mana hozirgacha ham savollar beriladi. Mana shu Iskandar Zulqarnayn bilan Aleksandr Makedonskiyda bitta odam bo'lgan deydigan gaplar ham bor. Ikkalasi aslida bittami? Hozir mana aytganimizdek, bu aytaylik Zulqarnayn bu solih banda bo'lgan. Bu zot Ibn Kasirning tafsirida keladi, Azraqi va boshqalar aytishadi. Zulqarnayn Ibrohim alayhissalom davrlarida yashaganlar va u kishi bilan Baytullohni tavof qilgan, uning vaziri Xizr alayhissalom bo'lgan deydi. Ammo ikkinchi Zulqarnayn esa bu Yunonistonlik Filippning o'g'li Iskandar bo'lgan. U miloddan avval 3-asrda yashagan. Aleksandr Makedonskiy musulmon bo'lmagan azizlar. Uni hamma tarixchilar tasdiqlaydilar. U mushrik bo'lgan, fosiq bo'lgan, qancha qabohat ishlarini qilgan. Lekin hozirgi yuqoridagi qissada o'zingiz eshitganingizdek, Zulqarnayn esa solih banda bo'lgan, Allohning dinini yoyishlikka harakat qilgan, hatto ba'zi mufassirlarning qavullariga qaraganda payg'ambarlikka ham gumon qilingan deyilyapti. Shuning uchun xulosa shuki azizlar, Qur'onda nomi kelgan solih banda Zulqarnayn va Aleksandr Makedonskiy boshqa kishilardir. Bular ikki xil shaxs hisoblanadi. Mana shu narsani yaxshi bilib olishimiz kerak. Bu qissalarni men yuqorida aytib o'tganimdek, o'rganishligimizdan birdan-bir maqsad bu qissadan o'zimizga xulosa olishlik. Ya'ni kim bo'lishdan qat'iy nazar, albatta u butun dunyoni haqqoni bo'lsin, butun olamni egallagan bo'lsin, baribir bir kuni olamdan o'tadi azizlar. Iskandar Zulqarnayn Mag'rib va Mashriqni egallagan bo'lsalar-da, butun olamni egallagan, butun dunyo, butun yer yuzini podshohi bo'lgan bo'lsalar-da, baribir bu dunyodan quruq qo'l bilan ketdi. Hammamiz ham mana shunday bo'lamiz. Shuning uchun o'zimizga yaxshi bir xulosa olib, yaxshisi u dunyoga olib ketadigan to'at, ibodat, yaxshi fazilatli amallarni ko'paytirmoqligimiz lozim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.